Assalomu alaykum hurmatli Sherali Berdiyev YouTube kanali a'zolari. Mana biz Xudo xolasa Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanidamiz. Ertaga bo'ladigan qarshida bo'ladigan katta ot bozor aka ot bozor akalarimizdan Kamtarboyni ko'pkarisiga borish niyatimiz bor. Inshaalloh Xudo xolasa ertaga Kamtar akamizni ko'pkarlarini juda ham chiroyli qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Sherali Berdiyev YouTube kanalidan uzoqlashmang. Like, podpiska tugmalarini bosishni unutmang. Qo'llab-quvvatlab tursalaringiz ertaga Xudo xolasa eng original, eng sifatli, eng yuqori kashfiyotdagi videolarimizni sizga havola qilishga harakat qilamiz. Hozircha mana shu gaplar. Ertaga Xudo xolasa soat 11 da ko'pkarimiz boshlanar ekan. Soat 11 dan agar suyazimiz yaxshi bo'lsa jonli efir qilishga harakat qilamiz. Mabodo siyoz yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, kechqurun qo'yib beramiz. Ikki qism qilib, Xudo xolasa inshaalloh Sherali Berdiyev YouTube kanalida ko'rasizlar degan umidimiz bor. Sherali Berdiyev kanalidan uzoqlashmang. Like'lar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umidimiz bor. Buguncha sizlar bilan xayrlashaman. Xudo xolasa ertaga soat 11 da ko'pkarda ko'rishguncha. Sağ olun, inzar.